Assalomu alaykum. Bugungi suhbatdoshim Xalq ta'limi vazirligi matbuot xizmati rahbari Laylo Rustamova. Ehtimol tarmoqlarning doimiy kuzatuvchisi bo'lgan tomoshabinlar suhbatga nima uchun aynan Laylo Rustamovani taklif qilganimi? Suhbatimiz mavzusini ham sezib turgandir. Bu bir necha kun avval Andijon viloyati Jalaquduq tumanidagi maktabda hokim va yoshlar uchrashuvida o'qituvchilardan o'quvchilari viloyat hokimi savollariga shukronalik hissi bilan javob berishi, chiroq gaz muammosi haqida gapirmasligi so'ralgan xabar mavzusi. Ijtimoiy tarmoqda tarqalgan suratlarga ko'ra, topshiriq Jalaquduq tuman hokimi Hikmatillo Latipov va tuman xalq ta'limi bo'limi boshlig'i Gulidona Saidovaga telegram orqali yuborilgan. Xabar ijtimoiy tarmoqlarda tarqalarkan, u hamon ko'pchilikning noroziligi, muhokamalari va kulgisiga sabab bo'lmoqda. Laylo opa, assalomu alaykum. Xayrli kech, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, Ilyos, yaxshimisiz? Tizimga yangi vazir kelgan, qanday o'rganib qoldingizmi? Endi Shermatov bilan ishlagansiz, bundan avval tizimda ishlash butunlay bir o'zgarib ketdimi yo avvalgidaymi? Yo tezlashib ketdimi, murakkablashib qandaydir? Matbuot kotibi sifatida so'rayapsizmi yoki umuman? Shunday, matbuot kotibi sifatida. Matbuot kotibi sifatida ikkalovlarni ham o'ziga xos ishlash uslublari bor. Ikkalovlarni ham o'zlariga xos nima deydi? Ish uslublari, men bilan ishlash uslublari bor. Menga oldingi vazirim bilan qanday ishlash qulay bo'lsa, hozirgi vazirim bilan ham shunday. Ya'ni meni misol uchun matbuot kotibi sifatida ishlashadi, tinglashadi. Menga kerak paytda o'sha rahbar sifatida maslahat tavsiya berishadi. Demak, hammasi yaxshi sizda. Mani tinglab qaysidir vaziyatda fikrimni so'rashadi, bilishadi. Shunaqa. Ikkalovlari bilan ham men anaqa diskomfort his qilganim yo'q. Demak, hammasi yaxshi sizda, xursandmiz. Baxtiyor Saidovdan bir necha marta intervyu so'ragandik, hali bir javob ola olganimiz yo'q. Bu gapimizni ham, murojaatimizni ham eslatib qo'yasizda. Laylo opa, siz bu voqea bo'yicha ijtimoiy tarmoqlar orqali o'zingizni, munosabatingizni ham bildirib o'tdingiz. Aslida bola o'zidagi mavjud muammolarni ayta olishi kerak. Qayerdan bilasiz? Balki u oilasida zo'ravonlik qurboni bo'layotgandir yoki uni qiynayotgan boshqa muammolar bordir. Rahbarlarga o'zini yaxshi ko'rsatish uchun amalga oshirilayotgan bunday harakatlar bilan esa bugun o'z qo'limiz bilan kelajagimizni barbod qilamiz. Bugun boladan mana shunday narsani talab qilayotganlar ertaga yaxshilik kutmasin. O'qituvchilik oddiy kasb emas, bu kasb yurak chaqiruvidir. O'qituvchilardan bunday narsalarni talab qilmang. Hurmatli ustozlar, iltimos, bunday talablarga quloq tutib, kelajak taqdiri sizga bog'liq bo'lgan navnihollarni sindirmang. Mana shu munosabatdan oldin va undan keyin Xalq ta'limi vazirligi voqea bo'yicha qandaydir o'rganishlarni o'tkazdimi? Agar o'tkazgan bo'lsa, qanday xulosaga kelindi va o'tkazilmagan bo'lsa, nimaga? Andijon viloyati hokimligi ayni voqea bo'yicha munosabat bilan chiqdi va na viloyat boshqarmasi va na tuman boshqarmasi maktab direktorlariga bunday topshiriq bilan chiqmagani haqida gapirdi. Ayni voqea bo'yicha dastlab vazirlikda qilingan ishlar va o'rganishlar natijasi bilan bizni tanishtirsangiz. Har qanday munosabat, har qanday tanqid chiqqanda biz albatta bizani hududiy rahbarlarimiz o'tiradigan bir Telegram guruhimiz bor. U yerda hamma viloyatni o'sha birinchi rahbarlar, xalq ta'limi rahbarlari o'tirishadi. Har bir tanqidni biz albatta u guruhga tashlab, uni tezkorlik bilan, zudlik bilan o'rganish choralarini ko'rishni so'raymiz. Va o'sha ish bo'yicha o'rganish ishlari olib boriladi. Afsuski endi masofa bor. Aynan vazirlikni o'zi har bir muammoni borib o'zi o'rganishga imkonsiz. Shunga endi bizani ishongan odamlarimiz, o'sha hududdagi vakillarimiz bu holatni ham biz o'rganishga berganmiz. U o'tib qo'nib turibdi, endi sinf rahbarlari deb yozilganiga qaraganda buni maktab rahbari yozgan, sinf rahbarlariga qarata, chunki yuqoriroqdan topshiriq bo'lganda bu maktab rahbarlari degan murojaat bo'lardi u yerda. U yerda sinf rahbarlari, hurmatli sinf rahbarlari deb yozilgan. E'tibor qilgan bo'lsangiz. Bizningcha sinf rahbarlari deb buni faqat maktab rahbari yozishi mumkin. O'rganish shundan iboratmi? Ya'ni chuqurroq qandaydir o'rganishlar o'tkazilmadimi?
Yo, o'rganishi o'tkazildi. Endi aynan kimdan chiqqani bu bunday topshiriqni egasini topolmadik to'g'risi. Nima deydi? Topganimiz bilan insonda bir nima deydi, o'zini dunyoqarashi, o'zini mafkurasi bo'lishi kerak-da. Aytaylik, mana siz boya telefon orqali gaplashganimizga yetdingiz-a, mana nima chora ko'riladi bunday holatda, masalan, topildi. Chora ko'rildi. Albatta chora ko'riladi, chunki bizani vazifamiz bolalarga sun'iy narsalarni ongiga singdirishdan iborat emas. Biz ularga qayta aksincha dunyoqarashni kengaytirishni, dunyo o'zini fikrini erkin ifodalay olishni, to'g'ri ifodalay olishni o'rgatishimiz kerak. Lekin ularga sen borib o'qishga kirish xohlamasang ham o'qishga kiraman deb aytasan degan topshiriqni qo'yishni o'zi bu bolani kelajagiga krest qo'yish bilan barobarda. Chunki u bola demak bizga yolg'on gapirishimiz kerak ekan, biza rol o'ynashimiz kerak ekan har qanday rahbarni oldida degan fikr bugundanoq ularni boshiga singib boradi. Ya'ni rahbarlarni oldida biz faqat yaxshi narsani ko'rsatishimiz kerak degan narsa, bu narsa bu to'g'ri narsa emas. Umuman olganda so'nggi paytda shunaqa topshiriqlar internetda jurnalist tomonidan, blogerlar tomonidan juda ham ko'p mana yuzaga kelyapti. Bu xalq ta'limida ishlaydigan insonni bunaqa topshiriq berishi bu insonni o'sha xalq ta'limi tizimiga qanchalik nomunosib ekanligini ko'rsatib turibdi. To'g'risi bu mana o'zimni ham vazirlikda ishlaydigan xodim sifatida ham, shaxs sifatida ham, jurnalist sifatida fikrim mana shunaqa. Yo'l qo'yishimiz mumkin emas bunday narsani, bunday narsaga. O'shaning uchun biz o'qituvchilarga murojaat qildimki, o'qituvchilar sizlarga bunaqa topshiriq bersa, o'sha topshiriq qilishimiz kerak ekan deb bunaqa topshiriq qilmanglar degan ma'noda ham murojaat qildim. Shu sababdan ham. Uyog'iga odamlarni vijdoniga, insofiga, aqliga, idrokiga havolada. Biz ham sizim juda ham katta, bilasiz. 500 mingdan ortiq pedagog ishlaydi. 10 mingdan ortiq maktabimiz bor. Hammasini afsuski nazorat qilish, hammasini bir xilda fikrlashga o'rgatish juda ham qiyin narsa. Hududlarda, o'sha joylarda mafkurasiga qandaydir eskilik sarqitlari o'tirib qolgan insonlar ham bor-da. Tizimni bu narsadan tozalashga endi harakat qilinyapti-yu, lekin baribir bunga ham juda ham vaqt kerak. Uning uchun bir avlod yangilanishi kerak bo'layman. Aha, demak bir avlod yangilanishi kerak deyapsiz-da o'zgarish uchun. Laylo opa qarang, bu Xalq ta'limi vazirligi umuman viloyat hokimliklari yoki tuman hokimliklari bo'ladimi? Xalq ta'limi vazirligi bilan yuzaga kelayotgan birinchi noqulay yoki bahsli bir vaziyat emasda. Bungacha ham hokimliklar, turli darajadagi hokimliklar tomonidan vazirlikni oborayotgan siyosati yoki umuman ta'lim me'yorlariga to'g'ri kelmaydigan harakatlarni juda ko'p ko'rganmiz. Lekin mana shunday holatlarda Xalq ta'limi vazirligini juda bir yumshoq munosabatini ko'ramiz ularga nisbatan. Vazirlik ko'proq munosabat bildirish, xavotir bildirish bilan cheklanadi. Mana shunaqa paytda Xalq ta'limi vazirligini qandaydir ta'sir richaglari yo'qmi? Endi hokimlik qanday tashkilotlardan topshiriq bo'lsa bajarishini bilmaymiz. Afsuski, men o'ylayman, vazirlikni hokimliklarga topshiriq berishga vakolat ham yo'q. Biz bu yerda faqatgina ular bilan qandaydir muzokaraga kirishibgina qaysidir muammolarni hal qilishimiz mumkin. Davlatimiz rahbari o'sha har bir hududni ta'limiga ham aynan hokimlarni mas'ul qildilar. Buni o'ziga xos buni bir ijobiy tomoni ularni o'sha ta'limga e'tibor bersin. Maktablarga qarasin, maktablarga ko'proq, mana hattoki bir xabaringiz bor, o'sha maktablarni qurilishi ham bevosita o'sha hamma maktablar joylashgan mahalliy hokimliklarga yuklatildi. Bu narsa ham bu o'sha hokimliklarni maktablarga mas'ulligini, javobgarligini oshirish uchun qilindi aslida borganda. Endi biz qandaydir topshiriq sifatida hokimliklarga nimandir aytishimiz bu qanchalik to'g'ri bilmadim, lekin biz har bir narsani vazirlik tomonidan o'zim bir necha marta guvoh bo'lganman. Har doim hokimlarga xatlar jo'natamiz, qandaydir muammolar yuzasidan so'rab jo'natamiz. Endi lekin topshiriq berish vakolati kimga kirishini o'n yuqori turuvchi tashkilotlar viloyat hokimlariga, viloyat hokimligidan yuqori turuvchi tashkilotlar
Mana shu topshiriq beradi. Mana shunaqa bir xavotirli vaziyatlarda ta'lim siyosatiga to'g'ri kelmaydigan xatti-harakatlar bo'lganda jiddiyroq turib o'qituvchilarni endi mayli o'quvchilar borasida qandaydir ishlar bo'lishi mumkin. O'qituvchilarni himoya qilish borasida jiddiyroq turib himoya qilish mumkin-ku? Aynan, masalan, nimani nazarda tutyapsiz? Qaysi tomon, nima tomondan himoya qilish o'qituvchilarni? O'qituvchilarni deylik qandaydir qonunda nazarda tutilmagan yoki ish vaqtidan tashqari yig'inlarga hokimliklarni chaqirishi mumkin, ularga qandaydir topshiriqlar, yuklamalar berishi mumkin yoki turli yig'ilishlarda maktab direktorlarini chaqirib, so'kish holatlari yoki o'sha tuman boshqarmalarini hokimlar tomonidan haqorat qilinishi, so'kish holatlari bor. Mana shunaqa vaziyatlarda ham bir jiddiy keskin munosabatlarni ko'rmaymiz-da vazirlikdan. Faqat bir xavotir bildirish tarzida cheklanadi bu munosabatlar. Mana siz aytayotgan shunday narsani bor-ku, shu o'qituvchilarni majburiy nimadir qilindirishi, bu fakti shu paytgacha, masalan, biz aytamiz, bizga murojaat qilinglar, qayerda, kim majburladi, nima qildi degan narsani murojaat qilinglar-ku. Afsuski, faktiga kelganda o'qituvchi o'zini shaxsini yashiradi. Ko'p hollarda. Bu narsa bizani o'sha ishni oxirigacha, bizani masalan, huquqiy nazorat inspektsiyamiz bor, o'z xalq ta'lim vazirligida ham. Lekin afsuski, oxirigacha o'qituvchi o'zini o'zi himoya qilishni xohlamaydi. Ya'ni bu deganim o'sha fakti bo'lsa, masalan, qayerda bo'ldi bu narsa? Kimsiz degan narsaga uje nima deydi? Javob berishmaydi. Ya'ni bir narsani yetish uchun ertaga biz kimdandir nimandir da'vo qilishimiz uchun bizda fakt bo'lishi kerak. Mana mana bu narsa, mana bu holat. Yo'q, o'shaning ham aniqlanmadi bu narsa. Bu narsa yolg'on bo'lib chiqdi degan narsalar sizki yuziga kelib qoladi shuni natijasida. Shunga men xohlayman. O'qituvchilar murojaat qildimi oxirigacha? Birinchi navbatda inson o'zini o'zi himoya qilishi bilish kerak, Ilyos. Biz afsuski kimdir nimadir qilsa bo'ldi, xop deb qilishi, yig'ish kerak o'qituvchilarimizni o'zlari ham. Ular juda ham katta kuch deyman-da. Agar hammasi birlashib turib, yo'q qilmayman, yo'q masalan o'sha kechirim so'rattirish holati. Olaylik Andijonda bo'lgan kechirim so'rattirish holati. Nima sababdan o'qituvchi u yoqqa chiqib kechirim so'radi? Nima, ular kechirim so'ramasa, ularni kimdir o'ldiradimi? Hammalari bir bo'lib, yo'q biz kechirim so'ramaymiz ota-onalardan deb turganida, hammalari bir yoqadan bosh chiqarishsa, kim ularga yo'q kechirim so'raysan, bo'lmasam ham meni ishdan bo'shataman. Hammasini ishdan bo'shatarmidi? Nima qilar Ilyos? Men aytamanki, o'qituvchilarimiz o'zlarini o'zlari himoya qilishni o'rganishlari kerak. Birinchi o'rinda. O'qituvchi o'zini o'zi himoya qila olmasa, qanday qilib o'quvchisiga o'quvchi o'zini o'zini huquqini himoya qilishni o'rgatishi mumkin? Afsuski, ko'p hollarda o'zimga murojaat qilishadi o'qituvchilar. Iltimos, anaqa yeta olmayman, qaysi maktabligini undoqdir, bundoqdir deyishadi. Bu narsaga shik qo'yish kerak. O'qituvchilar o'zlari himoya qilishlariga o'zlari yordam berish kerak. Birinchi navbatda o'zlarini o'zlari himoya qilishlari kerak. Aha. Laylo opa, endi mana shu holat tarmoq foydalanuvchilari, ya'ni Jalaquduqdagi voqea bo'yicha gapiryapman men. Andijon viloyati hokimi Shuhrat Abdurahmonov kelishiga maktab o'quvchilarini qanday tayyorlash masalasi. Tarmoq foydalanuvchilari muhokama qilyapti-yu, yana ayrim foydalanuvchilar shunday fikrni bildiryapti. O'rtoqlar, nima uchun bu voqeaga bunchalik bir jumbushga kelyapmiz, hayron qolyapmiz? Axir hamma maktablardagi, umuman butun O'zbekistondagi holat mana shunday-ku. Ya'ni katta bo'lsin, kichik bo'lsin, qandaydir tekshiruvchi keladigan bo'lsa, maktabda har bitta o'quvchini, har bitta maktabda yoki tuman bo'limlarida mana o'quvchilarni mana shunday tayyorlash amaliyoti hamma maktabda bor-ku degan fikrlarni aytayapti. Chindan ham mana shu fikrlarda ham bir jon bordek ko'rinadi. Bunga o'xshash holatlarni ko'p eshitamiz bizlar. Umuman Xalq ta'limi vazirligida islohotlar haqida mana Britaniya bo'lsin, Singapur bo'lsin, Finlandiya bo'lsin, islohotlar haqida juda ko'p gapiryapti. Bu yerda
bolani faqat yodlashga emas, qandaydir mustaqil fikrlashga o'rgatish haqida, o'zini fikrini erkin bildirishga o'rgatish haqida juda ko'p gapirilyapti-yu, lekin mana shu gapirilayotgan islohotlarni joylarda maktablarga ko'chmayotganini ko'ryapmiz. Nima muammo bo'lyapti gapirilayotgan islohotlarni joylarga ko'chirishda? Endi hozir siz o'quvchilarni tayyorlash nimalari uchrayapti dedingiz, bu umumiy gap. Men hozir bu gapingizga men qo'shilib sizning gapingizni tasdiqlay olmayman. Chunki kuni kecha Germaniyaning tashqi ishlar vaziri O'zbekistonga keldilar. 60-chi maktabga bordilar vazirimiz. Shu bahonada borib o'quvchilar bilan suhbatlashdilar. Mas kuni kecha bo'lgan bir misol aytib beraman. 10-chi sinf bolasi chiqib maktabidagi muammoni bemalol direktorlarga qarab, mendan xafa bo'lmaysizlar, lekin men gapiraman dedi va o'zini qiynayotgan o'sha maktabdagi muammosini aytdi. Bizda 60-chi maktab nechta bunga o'xshagan? Endi bu bir maktab misolida keltiraman. Hozir siz bir maktab shu Jalaquduqdagi qaysidir maktab aytasiz, siz o'sha maktab misolida hamma maktabni shunaqa deyasiz. Men masalan bir maktab misolida hamma maktabda bor o'zining fikrini bildira oladigan o'quvchi deb hisoblayman. Shunchaki rahbarlar borganda ular bilan samimiy ruhda suhbatlashishi bilish kerak. Ya'ni borganda ular bilan rasmiyatchilik yuzasidan emas, bolani ham ruhiyatiga kirib borib gaplashsangiz, bola albatta o'zini qiynayotgan muammoni, o'sha maktabidagi muammoni, kerak bo'lsa o'sha oilasidagi, men o'sha yerda yozib o'tganman. Nimaga bola o'zini hammasi yaxshi deb tutish kerak? Balki uni oilasida qanaqadir zo'ravonlik holati bordirki, kimdirga aytolmayotgan. Balkim o'sha hokim o'sha shunaqa darajada samimiy bola bilan suhbatlashsa, balkim hokimga bola yetar, shu odam meni qutqaradi. Misol uchun deb, bu misol uchun hamma narsa mumkin bo'lishi hayotimizda. Shu masalada men o'sha borayotgan insonlar agarda bolalar bilan samimiy gaplashsa, bola albatta o'zini ichidagi gapini erkin ayta oladi deb o'ylayman. Men o'sha o'qituvchilar tayyorlasin, boshqa deb aytishdi-yu. Endi bu juda ham dahshat, agar rostdan shunaqa tayyorlashadigan bo'lsa, men bilmadim. Men bunaqa holatni birinchi ko'rishim, birinchi bunaqa topshiriqqa ko'zim tushgani uchun men to'g'risi jumbushga keldim. Men o'zim maktabda o'qigan bo'lsam, har doim men maktabda ham, institutda ham fikrimni ayta oladigan bo'lganim uchun balkim bugun shu narsaga, bugungi mavqeimga, bugungi erishganlarimga erisha olgandirman. Agar biz bolani cheklasak, u boladan ertaga hech kim chiqmaydi. Chunki aytmamanki, bola boradigan odam kim nima o'rgatishdan qat'iy nazar, bola bilan samimiy dialogga kirsa, u bola baribir ham o'zini qiynayotgan yoki o'zini quvontirayotgan narsani samimiy tarzda aytadi. Bola aldashni bilmaydi. Endi qaranglar, opa. O'sha bitta holat misolda ham bolaga o'rgatilayotgan masalalarni qarangda, misollarni. O'zbekiston 1991 yil 31 avgustda mustaqillikka erishgan, konstitutsiya 92 yil 8 dekabrda qabul qilingan. Umuman bu ta'lim sifatiga qanday ta'sir qiladi-yu, bolani dunyoqarashiga qanday ta'sir qiladi? Mana shunaqa bir holatlar bilan maktabdagi holat zo'r degan xulosaga kelinadi, to'g'rimi? Ha, men to'g'risi bu narsani qanaqadir izohlashga o'sha tilim ham aqlim ham ojiz. Bunaqa narsani o'rgatish uchun men o'sha aytdimmi, bunaqa insonlarni ta'limda borligi o'zi juda ham achinarli holat. Insa u bolaga bilmadim. Endi men o'ylaganim, yana bir narsa o'ylaganim, balkim hokim qayergadir borganlarda shu savolni bolaga bergan bo'lsalar, balkim shunaqa savolni berishi mumkin deb tayyorlanganmi? Bilmadim, nimaga asoslanib bunaqa narsalarni bolalarga o'rgatib qo'yinglar deb aytish uchun hokim shu narsani so'rash uchun maktabga bormasa kerak deb o'ylayman, bilmadim. Shuhrat Abdurahmonovni Jalaquduqqa safari bo'ldimi? Qanaqa o'tdi o'zi? Eshitdilaringizmi maktablarga tashrifini? Bu haqida lekin eshitganim yo'q, o'qiganim yo'q. Balkim o'tkazib yuborgandirman, lekin ko'rganim yo'q. Balkim shundan keyin o'sha viloyat hokimligi axborot xizmati shu narsani oldini olish uchun balkim hokim qanday ravishda o'sha bolalar bilan muloqotda bo'ladilar deb balkim ko'rsatib berish kerakmidi. O'sha endi matbuot xizmatida aslida qanday kechadi bu suhbat jarayonlari. Agar yana bu narsa ham o'rgatilmasa o'quvchiga qanday o'zini tutish, nima savolga javob berish. Lekin bilasizmi, sun'iylik har qanday holatda bilinib qoladi, Ilyos.
Sunilikki yaşırı bu miydi? Sunil bu vakken arası ne? Angili insan, uzun angili mende bilgen insan barbar kuradı. Xabarlarga ko'ra, hozirda 28 ta tumanda boshqaruvni eksperimental shaklini yo'lga qo'yishga oid prezident qarori loyihasi hukumatga muhokama uchun tayyorlanyapti. Bu loyihaga ko'ra, tumandagi o'sha huquqni muhofaza qiluvchi organlardan tashqari qolgan barcha ijro organlari, jumladan xalq ta'limi bo'limi rahbarlarini ham hokimlar tomonidan tayinlash amaliyoti tajriba tariqasida ko'rilyapti. Ayni mana shu hujjat loyihasi bo'yicha Xalq ta'limi vazirligining pozitsiyasi, fikri qanday? Men vazirlikning pozitsiyasini to'g'risi bilmayman. Bu narsani men hozir sizdan ma'lumot oldim. Bu umuman bunaqa loyiha borligi haqida. Bu pozitsiyaga kelsak, men hozir vazirlik nomidan nimadir deb javob berishga to'g'risi ojizman. Mana endi ta'lim tizimida ishlab kelyapsiz. Umuman mana shu amaliyot hokimlar xalq ta'limini tuman bo'limlarini rahbarlarini tayinlash amaliyoti qanchalik bu ijobiy samara beradimi yo salbiy? Tizimni tushunmaydigan bunaqa hokimlar ham bor, kadrlar bor, sharoitda salbiy bir tomonlarga olib ketib qolishi mumkinmi? Fikringiz qanday? O'zimni fikrimmi? Endi kimlar bilan mana bu mavzuda gaplashganman, mana gaplashganimda kimlardir aytadiki, hokim baribir u yoqda hududda hokim bo'lgani uchun kadrlarni salohiyatini yaxshi biladi degan bir fikrlar ham ilgari surilgan. Eshitganman shunaqa fikrlarni. Yana kimdir aytadi, yaxshiroq tushunib bir-birini ishlaydi, o'zi tayinlasa yana qo'llab-quvvatlaydi ko'proq degan bir fikrlarni ham o'zim eshitganman. Lekin mana bunday rahbar ayrim o'sha tuman rahbarlari, aynan ayrim tuman xalq ta'limi boshqarma rahbarlarini ko'rganimda to'g'risi bu narsa uncha yaxshi tomonini ko'rmayman. Chunki har doim ham bu narsa adolatli bo'lishi mumkin emas. Deya afsuski qaniydi hamma inson o'sha qayergadir rahbar tayinlayotganda o'sha tizimni, ya'ni o'sha ta'limni rivojini o'ylab tayinlasa agarda o'sha hokimmi, tuman hokim, viloyat hokimi, o'sha xalq ta'limi boshqarmasiga ta'limni o'ylab agarda tayinlasa u rahbarni. Albatta bu ijobiy natija beradi, lekin agar boshqa tomonlarni, ya'ni mani har bir gapimni bajaradi, mani aytganimni qiladi degan fikr bilan tayinlasa, bu hech qachon natija bermaydi. Bu bizda bir narsa bor-ku, har doim nimagadir xob bo'ladi degan odam, demak bu yaxshi xodim degan bir tasavvurimiz bor-ku. Men ham baribir jurnalist sifatida aytishim kerak, lekin aslida har doim xob deydigan xodimdan qo'rqqin degan gap aytishadi. Aslida xodim agar senga qarshi chiqsa, yo'q, men mana bu joy, mana bu narsa emas, mana bu narsa, mana bu narsani qilsak to'g'riroq bo'ladi degan xodim bo'lsa agarda, har bir tashkilotda, men ta'limda emas, istalgan joyda ana o'shanda rivojlanish bo'ladi deb o'ylayman. Lekin har doim ham rahbar, misol uchun adashishi mumkin-ku, har doim rahbar to'g'ri fikrlashi, har doim rahbar to'g'ri pozitsiyada bo'lmasligi mumkin, to'g'rimi? O'shanda agarda xodim o'zini fikrini aytsa, yo'q, mana bunday emas, mana bunday qilamiz deb, mana bunday qilsak to'g'ri bo'ladi, mana bunday qilsak yaxshiroq bo'ladi deydigan odamlarni qaniydi biz ishga olganimizda edi, o'shanda hamma sohada rivojlanish bo'lardi. Men fikrim bu narsa hokimlarga o'tish kerak emas deb o'ylayman. Bu mani shaxsiy fikrim hokim tayinlashi kerak emas o'sha yerdagi rahbari, xalq ta'limi bo'limi mudirini, bo'limi xalq ta'limi boshqarmasi rahbarini hokim tayinlamasligi kerak. Bu mani shaxsiy fikrim. Laylo opa, yaqindagina chiqqan statistika 2018 yildan beri 198 ta maktabga qarashli deyarli 70 gektar yer hokimliklar tomonidan sotib yuborilgan. Endi o'zi shundoq ham kritik darajadagi maktab yetishmovchiligi bor sharoitda nega Xalq ta'limi vazirligi bu yer sotishlarini vaqtida oldini ola olmadi degan savol tug'iladi. Endi bu bo'yicha Kunu sayt ham bir necha marotaba maqolalar e'lon qilgan, reportajlar e'lon qilgan. Kerak bo'lsa prezidentgacha chiqib bu holatlarni oldini olish kerak emasmi-da Xalq ta'limi vazirligi? Hozir mana shu o'zi shu aytayotgan ma'lumotlaringizni o'zi Xalq ta'limi vazirligini o'zini bergan ma'lumotlari shu 198 ta holatlarda yer o'zlashtirishi bilan bog'liq narsa bizani o'zimiz tomonidan
berilgan ma'lumotligini ham aytib o'tishim kerak. Bu qanchalik nima to'g'ri noto'g'ri. Endi ko'p hollarda holatni ma'lumotini yuritish haqida emas. O'z vaqtida to'xtatish kerak bo'lsa, prezidentgacha chiqib buni oldini olish kerak edi degan ma'noda gapiryapman. Oldini olish uchun har doim xalq ta'limi vazirligi tomonidan ish olib boriladi. O'zi 18-yilda o'sha prezidentimizning qarorlari qabul qilingan, ya'ni xalq ta'limi vazirligining roziligisiz yerlarni berib yubormaslik haqida bu xabaringiz bor. Biz ko'p hollarda qanaqa qilib bu yerlar berib yuborilgan, nimaga vazirlik kurashmagan? Degan savolingizga javob sifatida aytishim mumkin. Bularni ko'p hollari xalq ta'limi vazirligini xabardorsizligi bilan ham berib yuborilgan holatlar. Aksariyati shu berib yuborilgan yerlarni xabardor bo'lganda, agar vazirlik rozilik bildirmasa, kerak bo'lsa sud orqali, kerak bo'lsa prokuraturaga xabar berish orqali vazirlik tomonidan buni oldini olish bo'yicha ishlar qilingan. Mana vazirlik tomonidan mana 30-oktyabr holatiga yetishim mumkin. 22-yilning 30-oktyabr holatiga 14 ta holat bo'yicha hokimlarning maktab yerlarini zaxiraga olish bo'yicha chiqarilgan qarorlarini haqiqiy emas deb topish yuzasidan ma'muriy sudlarga da'vo arizasi kiritilib, sud qaroriga asosan qaytarilgan yerlar. Ya'ni biz o'sha qayerda o'sha vazirlikning roziligisiz berib yuborilgan bo'lsa yerlar, vazirlik bu yuzasidan o'sha vazirlikning huquqiy nazorat inspektsiyasi maktab o'zi bilan birgalikda prokuraturaga sudga da'vo arizasi kiritadi va o'sha sudda yerni qaytarib olinmaguncha ishtirok etib yerni uzlashtirilishini oldi olinadi. Lekin mana ko'rib turibsiz 188 holatda yer maydonlari uzlashtirilgan. Mashinasini ham o'zi ham o'sha hokimliklarni ta'limga bo'lgan munosabatini ko'rsatib turibdi. To'g'risini aytsam Ilyos, maktab yerini o'zlashtirish, ya'ni uni qanaqadir biznesga berib yuborish yoki o'sha tadbirkorlik uchun ishlatib yuborish, bu o'sha maktabga nisbatan, ta'limga nisbatan hurmatsizlik deb o'ylayman. Bolalarimizga maktab yetishmayotgan bir paytda o'sha hokimlarga maktablarni ko'paytirish, maktablarni qurish, maktablarni ta'mirlash bo'yicha bir topshiriqlar berib turilgan paytda mana shunday holatlarni yuzaga kelishi ham bu o'sha hudud rahbarini bu narsaga nima deydi munosabatini bildiradi deb o'ylayman. To'g'risini aytaman. Andijon viloyati Jalaquduq tumanidagi bir maktabda viloyat hokimi Shuhrat Abdurahmonov kelishiga ko'rilgan bir sharmandali, ko'p muhokamalarga sabab bo'lgan bir tayyorgarlik atrofida gaplashdik. Suhbatimiz xalq ta'limi tizimidagi boshqa muammolarga ulandi. Suhbatdoshim Xalq ta'limi vazirligi matbuot xizmati rahbari Laylo Rustamova bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.